Assalomu alaykum bizlarning obunachilar. Mana yana bitta obyektimiz tayyor holatga keldi. E'tiborlaringizga havola qilyapmiz. Bu 2 etajli magazin shu Kitob tumanida joylashgan bo'lib, aboyni variantda ishlab chiqardik. Oq va qora mramorli variantlardan foydalanilgan, Versace'lar bilan sokinlariga yopishtirgan. Bu jami 85 kvadrat atrofidagi joy juda ham chiroyli ko'rinishga yopishtiribdi. Mana tayyor holatini e'tiborlaringizga havola qilyapmiz. Kimda kim shunaqa bizlarning mahsulotlarga qiziqish bildirayotgan bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilib bizga bog'lanib bemalol zakaz qilish mumkin. Undan tashqari hozir o'rgatish xizmatimiz ham bor, xabarlaringiz bor. Shu aynan gipki kamin sohasini o'rganmoqchi bo'lganlarga katta chegirmalar, aksiyalar qilganmiz. Qo'ldan kelgancha borib hunarimizni o'rgatyapmiz, shogirdlar qabul qilyapmiz.